Hurmatli kanalımız kuzatuvchilari. Keyingi paytlarda kanalimizga mobil telefonlarning homilaga qanday ta'siri borligi to'g'risida juda ko'p savollar tushib turibdi. Mobil telefonlardan uzoq va ko'p muddatda foydalanish homiladorlikning erta muddatlarida homilaning o'z-o'zidan tushib qolishi va homilaning o'smay qolishiga olib kelishi mumkin. Buning asosiy sababi rivojlanayotgan embrion hujayralariga elektromagnit to'lqinlarining salbiy ta'sir ko'rsatishidir. O'tkazilgan ilmiy tadqiqotlar shuni ko'rsatadiki, agar homilador ayol kun davomida 3 marta va undan ko'proq mobil telefondan foydalansa, tug'ilajak bolada giperaktivlik, nevrologik buzilishlar, his tuyg'ularini ko'rsata olmaslik va atrofdagilar bilan muloqotga kirishni qiyinlashishi kuzatilishi mumkin. Shularni e'tiborga olgan holda homilador ayollarga mobil telefonlardan iloji boricha kamroq foydalanish tavsiya qilinadi. Telefonlardan foydalanilmagan holatlarda telefonni iloji boricha o'chirib qo'yish tavsiya qilinadi. Telefonlarni quvvatlantirishga qo'yilgan paytda ham shu homilador ayol o'tirgan xonadan boshqa xonada qo'yish tavsiya qilinadi. Uxlab yotgan paytda ham telefonni o'chirib qo'yish tavsiya qilinadi. Mobil telefonlarning salbiy ta'sirini oldini olish maqsadida homilador ayollar mobil telefonlarni cho'ntagida emas, balki sumkasini ichida olib yurish tavsiya qilinadi. Demak, bu kabi elektromagnit to'lqinlarni hosil qiladigan vositalarni mutadil holatga keltirib qo'ysak, o'zimizni va naslimizni sog'ligini asragan bo'lamiz. Hurmatli obunachilar, kanalimizga quyidagi savol bilan murojaat qilishdi. Homiladorlik davrida kompyuterning zarari kuzatiladimi? Albatta, homiladorlik davrida ayollarimizni vazn oshganligi sababli kalsiy yetishmovchiligi natijasida umurtqa pog'onasiga yuk oshadi. Shu sababli osteoxondroz kasalligi kelib chiqishi mumkin. Undan tashqari, homiladorlik davrida qon aylanishlarida o'zgarish kuzatiladi. Asosan ko'z tubida. Shu sababli miopiya kasalligi, ya'ni ko'z ko'rishini pasayishi kuzatilishi mumkin. Agar ayollarimizning o'zini ko'z ko'rish qobiliyati past bo'lsa, ya'ni u ayolimizda miopiya kuzatilsa, demak bu kasallik kuchayishi mumkin. U albatta ayolimizning sog'ligiga zarar yetkazadi. Undan tashqari, qon aylanishi pasayganligi sababli homilaga yetarli darajada kislorod yetishmovchiligi kuzatilib, homilada gipoksiya holatiga olib kelishi mumkin. Bu o'z navbatida chaqaloq tug'ilgandan keyin asoratlari kuzatiladi albatta. Undan tashqari, qon aylanishi buzilishi natijasida ko'p o'tiroq holatda kompyuterda 6-8 soat davomida ishlagani sababli gemoroy, ya'ni bovasil kasalligi kelib chiqishi mumkin. Demak, ayollarimiz o'tirgan xonasida xonalarini havosini tozalab turishi kerak. 1 soatdan keyin 10 daqiqalik tanaffus qilib, yengil gimnastika bilan shug'ullanishi kerak. Ko'z mashqlarini qilib turishi kerak. Xonani albatta yorug'ligiga e'tibor qilishlari kerak. Hurmatli ayollarimiz, o'z sog'lig'ingizga e'tibor qilinglar, bo'lajak farzandingizni saqlanglar. Kundalik rejimiga rioya qilinglar, o'z vaqtida ovqatlaninglar. E'tiboringiz uchun katta rahmat.